Ona sani tanimasang, san onangni taniysan-ku. San onangni tanimaganingda sani yo'rgagingni yuvgan, sani butun sariq axlatlaringni tozalagan, onang aylansin deb hidlaringdan deb o'pgan onang tanirdi-ku sani. O'shaning uchun, azizlarimiz, bir xilgilar "Ona, yasanib yuring", deydi. Ona qanaqa yursa yursin, onani e'zozlash kerak. Buni biz hammamiz, bitta Yulduz Usmonova aytmaslik kerak buni. Buni shoirlar faqat she'rda yozib, kitobda chiritmasdan, chiqib gapirish kerak. Onani oddiy xalqoniy tilda e'zozlashimiz kerak. To'ylarda ham iloji bo'lsa onalarga gul berib anaqa qilyapmizu. Man xohlardim, shu she'rlar bo'lib, mana shu yoshlarimiz "Nima aytsam?" deydi, aytadigan qo'shiqlar ko'p. Tug'ilganimda mani e'zozlagan, hech kimni tanimaganda onam mani tanigan, hech kim uyg'onmaganda onam mani inqillashimga uyg'onib, isitmalarimga qaragan onam, qarzimizni uzolmaymiz degan monologlar o'qisin, she'rlar qilsin. Haligi gulni berib anaqa qilmasdan, har qancha e'zoz qilsa oz onalarimizni.